60 milyon so'mga obunachilar Captiva avtomashinasi bor. 70 million beradigan bo'lsangiz, undan ozgincha qimmatroq, lekin Arlando avtomobilini kechina mumkin bo'ladi. Norin avtomashina bozoridamiz, juda ham ko'pchilik obunachilarimiz so'rashadi. Azbek 60 millionga ham Captiva minsa bo'ladimi deb. Bizning kanalda bo'ladi. Akalar, xudo xolasa, bu yerda Bobur aka qanisiz? Bor. Bratallarda bor, xudo xolasa. Hech kim qilmagan narxda qilib yuraverasiz, aka, xudo xolasa. To'g'rimi? 70 million bir 65 million bilan ham chiqazaverasiz, aka. Chiqaraveramiz. Xudo xolasa chiqaveradi, akalar. Videoga tirs-tirs like bosib qo'yasizlar, kommentariyada Arslon gazini bos deb qo'ysangiz bo'ldi, akalar. Tinim bilishi bilmasdan xudo xolasa ishlayveramiz. Yangi rangli Cobalt avtomobillarni ham hammasini video syomkasi bo'lgan, o'tkazmasdan ko'rsangiz bo'ladi. Jetovrda ham, Bestonda ham hamma yangiliklar bo'lgan, syomkasi bo'lgan, ertadan kelib, Inomarkani kelib bo'lmasin deb umid qilaveramiz. Xo'p, ko'p gapirmay, Arlando avtomobiliga qiziqadiganlar bor, akalar, ko'ringlarchi, 5000 ta like qilib qo'ysak, kayfiyat menimcha Marsga uchib kelsa kerak, akalar, bor. Boshladik. İkkita Volga gaz 24. Bu yerdan biri maqtalgan avtomobil, akalar, mana shu bo'ladi, Arlando i bu yerda Captiva. Yilini chidi, Bobur aka? 2014. 2014 yil. Aka buni kraska bo'lgan joylarichi? Kraskasi o'sha kapot uchida ozgina petno bor. Kapotining uchida. Tomonida. Darg'i tarafda. Mana shu yerda, qolgan tarafi ideal. Qolgan joyida toza. Off savdo idir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga ham mahsulot olsangiz bo'ladi. Meraksizdir, semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qilib yuborganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib yuborganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balshevni bardi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bunday kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqing. Endi akalar bitta tomoni, buni tan narxini chiqarib beramiz aka. 12.5 kamaytirib beramiz. 12500 dan tushib beramiz. Yarim puli bo'lsa, bank qilib beraveras. Bank qilib beraverasiz. Hali oymoy ishlab sotganingiz chaligi, nasiyangiz. Bu nasiyani hozir promoy o'ziga mashinani nomiga rasmiylashtirib. Chet el talabasi bo'lmoqchimisan? Rus universitetiga murojaat qil. Rossiyadagi dunyoning top 1000 taligidan joy olgan nufuzli universitetlarda ta'lim ol. Bu hali hammasi emas. 2-chi kursdan ta'limni O'zbekistonga hech qanday imtihonlarsiz ko'chirish imkoniyati ham bor. Bu sening imkoniyating. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun 99 544 56 56 raqamiga bog'lan. Rus universitet sening tanloving, sening kelajaging. Kredit o'ziga tortib oladigan qilib oldi. O'shnaqa qildingiz. Oldin nasiya savdolari ham bordi, akalar, hozir avto kredit bilan chiqadi. Shunisini ham aytib o'tdi. Ertaga urush urmaylik. Nomerimni ayt. Xo'p, plus kontrollar bor. 466 000 ga, Arlando mexanika. Yaxshi. Oymoyga 1000 ovozni yozadi. Ovozni yozadi, akalar. Nomer yozib oldingizmi? Ashi mikrofonni bitta yomon tomoni bordi, obunachilar. Hozir men bu yerda gapirmasam, bu yerda gapirsa ovozni yozib qo'yadi, bilishmaydi. Xo'p, balon malonlar yangi, mashinani bu yer tomondan ham bitta salonni ko'rsatib qo'yamiz. Yaxshi. Bobur aka, nechi puliga bermading buni? 10800. 10800 ga bermadik. 18 akila pakelini metallari bor, avtomobilda pakelini propan. 800 dollarga berilgani yo'q, pakelini propani bor. Captiva'ning yilichi aka? 2008 birni to'r qilingan. 2008 akila birinchi paysani to'r qilib tayyor qilingan. Kraskani qanaqa tushuntiramiz? Lak, pardozga lak berilgan. Udar kaltagi yo'q. Old orqalari butun. Old orqalari bit-bitun. Ha, tekstir olib chimsanashadi. Xo'p bo'ladi. 815 internetdan gapirib. To'r qilingan akalar. Qara turishni bo'ling. Endi nima bo'lsa ham Captiva'da nom akalar. Juvo, assalomu alaykum. O'ylab bolalar. Assalomu alaykum. Chalat yo'q ekan. Nima sotyapsiz? Qancha ham bularingiz? Bobur aka qancha yurdi? 239 000. 239 000. Ikkita 100 tali temir gazi bor. Xo'p, akalar, 100 tali gazidan 1.5, 12.5. Mana 100 tali gazlardan 2 dona gazi bor. Xo'p, ma'qulmi? 65 million so'm berasizlar? Yo'q, 60 million so'm berasizlar. Bosasizlar. Xo'p, qani?
Singer şirkim. Hop, katta motordan 3 kg ko'rayotgan edik akala. Metandami, propandami? Metan, ha? İşte 100 litrli metani bu. 200 litrli metan. Motor zo'r, hadoy korobka zo'r. Ministra bo'ldi. Halol. Bo'ldi. Telefon raqamingiz aka? 99 lik. Hop. 442 50 50. Telegram bor shunda. Egasidan Gentra avtomobili sotiladi. Obunachilar 2015-yil o'zimizning qishloqda yurgan avtomobil, bitta yaqin brat avtomobillari sotiladi. Akalarga xolosa qiziqqan insonlar bo'lsa bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. 2015 avtomat korobka, 3-poyasi avtomobil, akalar shumkala qilingan. Javohir aka 4 teshik shumka bo'lgan, ha? Kraskasichi. Akalar bir tomchi top bo'lganinga insonga bekorga berib yuboraman deysiz. Xolosa top toza, ko'ngilni xotirjam qilasizlar. Ishonchli avtomobil. Yurgani qancha? Akalar 1 minut, ha? Shuni 222 000 km yurgan avtomobil. Ko'rayotganmisiz, sastyanalari chotki holatda, video registrator, 4-paketli metani hamma yo'g'i bor. Hop, sotiladi. Akalar, orqa mana realistik ko'rsatib o'raylik. Orqa ikkita balonni yangi qo'yish kerak. Oldi ikkitasi yangi. Video registrator hamma yo'llari bor. Zapaskalari bor. Metan gazi bor. Hop, avtomashinani akalar yaqin qilib, xolosa 12500 dollardan ozgina tushib beriladi. Gaplashsangiz bo'ladi. Telefon raqamlarini chiqarib qo'yaman. Bemalol gaplashishingiz mumkin. Hop, mana oldilari ko'rayotganmisiz. Uslitlari ham ideal holatda akalar ko'rayotganmisiz. Padraninglari mana ustingda bo'lsa ko'rsatib olsangiz ishonchli bo'ladi yana ham. Pakelini metan avtomat gidrolika ABS konditsioner hamma yo'g'i bor. Hadoy motor mashinani aytdingiz-ku, minib ko'rib akalar o'zingni bilsangiz bo'laveradi. Motorni ham mana hali 1000 km yurmadi. Hali 1000 km yurmadi. Akalar, ha, motor qilib qo'ydingiz, ha? Akalar, yangi motor qilib qo'ygan, xolosa olib haydashga tayyor avtomobil. O'zingiz nomeringiz qo'yib qo'yamizmi? Telefon raqamchi? 94. 94lik 277 52 52. Yana bittasi 93lik. Hop. 490 4411. Bo'ldi. Akalar, xohlagan raqamingizga telefon qilib yoki bo'lmasa Telegramdan aloqaga chiqib, avtomobilning ma'lumotini, narxini telefonda gaplashishingiz mumkin. Obunachilar ko'ringlarchi, Lacetti so'ragan akalarimiz uchun bor bittasi. Yili nechi edi? 12. 2012 1.8 motorli ko'rayotgan edik. Konditsioner gazlan snovka qilingan akalar, padraninglari butun, konditsioner, ABS ham yo'llari bor. 12-yilda chiqqan avtomobil. Mana akalar 2012-yilda chiqqan avtomobil. Aka buni kraskasi, aybi, nuqsoni o'ng taraf, oldi kirel, orqa kirelda kraska o'ng taraf. Eng taraf, ha, narigi tomonda akalar irinishi yo'q. Bitta oldi kirilu, bitta orqa kirilu. Aka eshiklariga o'tmagan, ha? Yo'q, eshiklariga kraska o'tmagan. Bo'ldi, gaz zapaska baloni tushmagan mana. Yaxshi. Tepaga ketib qoldi. Puli nechi pul aka buni? 8500 ekan bor. 8500 tushib berasiz. Xo'p, akalar 8500 dollar kami bor. Gaplashiladigan joyi bor. Shunkala bo'lgan. Xo'p, mana ichki savollarni ko'rinishi, mana qanday nikkelda qo'lgan ko'rayotgan edik, tildi ko'rig bor, signal chexola taqilgan avtomobilga mexanika qani? Buni to'la berasiz. 126 ming km yurgani. Aka yurgani o'zini yurganimi? 126 ming. Halol. Akalar o'zini halol yurgani. Ko'rsatib tekshira olaverasizlar. Qancha savdo bo'ldi aka, bermadingiz? So'rashyapti bozor. Bozor haqqa so'ra. 50 ga 8 ga bermadim. 50 ga 8 ga bermadingiz. Ma'qulmi akalar? Bozorda berilmagan narxini bildingiz, shunga qarab turib telefon qilib kelishaverasizlar. Telefon raqamingizchi? 93 lik. Xo'p. 943 48 84. Nomeringiz kasbandirman. Obunachilar, bozorda patvichkilar bilan ko'rishdik. Aka, birga ishlagan joyingizdagi do'stlaringizga salom bo'lsa. Amurski kasbatoryonda sherkalarga hammaga salom. Like'ni bitta-bitta urib boramiz bolalar. Ona firma, Helen firma. Hammalarga salom. Raketani uchiringlar. Firmani bolalari, akalar ko'rayotganmisizni, azg'on bizni deb qo'ysanglar kommentariyada o'zingizni pozdravlayman. Like'ni bosinglar. Joyingizda bo'lsin, rahmat. Akalar, yana davom ettiramiz. Gentra mexanika paysa ko'rayotgan edik. Yili necha ekan buni? 2015 yili. Xo'p. 15-yil. Akalar, menimcha kamroq yurgan shikilgan mashina.
120 bin kilometre yürüyen. Bozorga tayyorlangan yok. Birinchi paysa mı ki? 1 euro. 1 euro? 2 euro. 190 mi euro? Xo'p bo'ladi. Kraskasi boshliq. Kraska to'g'ri. Kraska to'g'ri. Pulini nechi pulga beramiz? Bular 11800 ga beramiz. 11800 ga beramiz. Tonirovkalar urilgan, akala ko'rayotganingizdek, bu yo'g'i endi tekin, bu yo'g'i ruxsati, ruxsat bor, ruxsati bor. 1 yilga ruxsati bor. Shunka bo'lgan. Ton to'p shunka. Tomlargacha shunka qilingan. Xo'p, mana ichki savollarni ko'rinishi, akala mexanika Pioneer magnetofonlari bor. 120 ming kilometr yurgan avtomashina. Qanchaga beraman dedingiz? 11800 ga. 11800 dollar akala tushib beriladi. Yaqlashiladigan joylari bor. Xo'p. Ma'qulmi? Telefon raqami chaki? Telefon raqam. Telefon raqam 95 li. Xo'p. 077 2233. Bo'ldi. Akala bu yerda buni sherigi ham bor. Egasidanmi aka bu? Egasini o'zidan. Yilichingiz. Mikrofonni ko'tarib olasiz aka. 2020 yil avtomatmi? Avtomat. Akala 4-chi pozitsiya avtomobil. 4 euro bu. Rulla qo'yilgan ko'rayotgan edik. Avtomat so'ragan insonlar. Mana egasidan bo'lib ketdi. 119 ming kilometr yurdi avtomobil. Yaxshi. Buni puli chaki. Buni puli 11,5 mingga beramiz. 11,5 mingga beramiz. Xo'p, akala, mana shu yerda mana sizlarga iloji bo'lsa ko'rsataman. Farqi ishlari shunga bo'lgan ko'rayotgan edik. Xo'p, kobalt diskalar qo'yilgan. 1.5 motor akala ko'rayotgan edik. Gaz bor, gidravlika, yangi akkumulyator, konditsioner ham yo'g'i bor. Bor ham yo'q. Nechi pul dedingiz? 11,5 ga beramiz. 11,5 ga beramiz 20 yil. Telefon raqamingiz 95 li. Xo'p. 077 2233. Obunasizlar, bu yerda yana bitta kobalt avtomashinasi bor. Buni yili aka 19 bu yili. 2019 mexanika paysa aka? Mexanika. Xo'p, ikkinchi paysa. Bo'ldi. Gazi bor, konditsioner bor. Qo'yinchi bizga yangilik bo'ladigan narsa ABS bor. Qo'yinchi akala mashina jim. Motor xadovlari cho'tki vabshe hammasi. Minisi bo'ldi. Qanchaga beramiz buni? Ya 11,5 ga beramiz. 19 dedingizmi? 19 yil, ha. Akala 11,5 ga bo'lsa berib yuboramiz deyshti. 190 ming kilometr yurgan ikkinchi paysa avtomobil. 11,5 19. Hop. Bo'ldi. Yo'q tashadik. Akala narxi ma'qulmi? Ko'ringlarchi. Ali. Obunachilar, avtokredit qilaman deb o'ylagan insonlar uchun Cobalt avtomashinasi Nexus 3 i bu yerda Gentra avtomobillari bor. Aka, yili nechi edi buni? 2020 yil. Akala, 4-chi paysa avtomat korobka bor. Nechi pul bilan chiqib ketadi? 1400 dollar. Akala, 3400 dollar bilan buni chiqib ketishingiz mumkin. 20-76 ming kilometr yurgan 4-chi paysa avtomat korobka. Bu yerda Gentralar bor. Yili nechi aka buni? 2020. Bu ham 20 avtomat. Nechi pul bilan chiqadi? 4,5 ming dollar bilan. Ana qarang, akala. 20-chi yil 4,5 ming dollar. Bunisi chi aka yili? 3200 bilan chiqadi 18 to'r avtomat. 18 4-chi paysa 3200 bilan chiqib ketaveradi. I bu yerda yana bitta. Bu ham o'tdi shunda. 18. 3200 dollar bilan akala chiqib ketaveradi. Bemalol telefon qilsangiz, aka batafsil ma'lumot berishaveradi. Raqamlaringiz bo'lmadi aka? Telefon raqami mana shu. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Obunachilar davom ettiramiz. Azxon yili iskiroq avtomat korobka ko'rsatadigan insonlar uchun 2014 yilda ishlab chiqarilgan obunachilar 1 euro avtomat korobka bor. Hozir videoda davomida kraskalarni hammasini so'rab o'tamiz. Okey, kraskasi qayerda edi buni? Toza bu. Kraskasi top-toza. Petnosi ham yo'q. Yo'q. Akala, kraskasini toza deyishdi. Umuman petno liftovka yo'q. Amerikanka faralarni qo'yib chiroyli qilib bo'lgan avtomashinani. Puli nechi bo'ladi aka buni? Puli 11 ming. 11 ming? Bo'ldi. Akala, 11 ming dollar kami bor. Yo'lida qilib beriladi, yana tushiladi. Akala, 11 ming deysa, 11 mingga sotmaymiz-ku boshliq. Ha, ozmoz o'tib beraman. Ozmoz o'tib beramiz. Mana ichki salonlarning ko'rinishi. Xo'p, sidinaga chexollar taqilgan, oyoqdagidek ko'riklari bor, avtomat korobka, magnetofonlari bor. Akala,
210 bin kilometre yürüyen. Uzunu halol yürüyen bu ilişki gerek. Yürüyen uzunluk ya ki? Uzunluk halol. Katarılma geldi o kolası. Buldu. İşikleri şunki kılınca avtomobil. Bunun üstü. Optra faralayan bor. Video kamera. İyi bir yolu. Gaz pazda geldi. Kami yolu bor. 11 bin dolar çubiramız. Aki soğuda kımadı mı yırtamandı? Yok, hazır çakamadı. Hala soğuda bugün yok. Kana motorunu koruyulukçı. Yok, bismillah. Abiz yok. Kendi sinirleri bor. Akele hidrolikası bor. Oldular yan piçat avtomobil. Boşluk çerçevasta. 11 bin çubiramız. Bir oda neksi 3 avtomobil yan bor. Yılıçı. 2019. 2019. Kobalt diskeli kurgan. Balonları yap yenge. Ha, buldu buldu. Hop. Yılıçı 19 dediniz mi? 2019. İtalyanski turin spakeliğine gazları bor. Akele abiz hidrolikli kondisyoner hami yok bor. Toza mı bu oki? Toza, işin tekede petin olsun. Kaç işin tekede? Nargi taraf, un tomonu da kele işin tekede petin olsun bor diyor işte. Bunun narkı çi? Bunu yal narkı 11 bin olmaz lütfen. Bir kıl. Akele 11 bin dolardan şu birlerde kama bor. Kilişlerde. Hop. Şimdi kopçili maç salafanını, iki iski mojine gidiyor. Demek gerek yok salafanı dedi. Bana o zaman harikli oturuyordu. Hakkıyla sizinle kirli bulmaya, çengi bulmaya. Çırolu oturuyordu. Aşı maksatta, huyuladı şimdi bizde. 86 bin kilometre yürüyen, hakkıyla pakeliğine metalları bor. Kurs ettik. Bu, ayta utanımız hakkıyla kardan mıydık? Orkası tekin tane rufkası bor. Orkaları yan, çırolu. Hop, 80 tali metan gazı yan bor hakkıyla. Petno, başı işi gidi, tek gidi, işi joyladı. Petno olsun, oradan tarafta olsun. Şu bir ayımız 11 bin dolardan. Narkı bir kıl. Boş adam, okey kozu bir mün. Telefon rakamın ne? 93'lik. 93'lik? 210. Hop. 0'lik, 0'lik. Nasıl yasımızda kanaka kilişe yapmış? Kilişe veremiz. Neçe o geçe? 5 o, 6 o geçe. 5 o, 6 o geçe. Neçe pülü verip dursun, okey bülü? Neçe pülden verip dursun? 5 bin, 6 bin gibi olsa. 5, 6 bin gibi olsa, 5, 6 bin gibi olsa uğrayalımız. Bana şans, akıllı. Bolsası da alok adamız yani. Obunatçıla Lacetti sürüken insanlı uçunam. Lacetti avtomaşinası bor. 4 yılın içi bunu? 10 yılın içi oldu. Hop, 2013 yıl, akıllı, en okurge çıktı okta kendinden. Kraska? Kraska, orkası da, yarım kadar joyette bor, orta kırılı ödü. Orka kırılı ödü, kraskası bor. Orada toptozu. Bu, hızlı kursatı utup etmemiz. Motor qanaqa rasxodchi? Yo, rasxod yo'q. Bir qo'lni olishni, motorli soat ideal o'qi. Bo'ldi. Akela abiz gidrolik kondisioner gaz hamma yo'g'i bor. Ustun tillarda umuman kraskasi yo'q. Yo, yo, bir tonish kraska yo'q bo'lgan joyi. Pulini ichib bildingiz? 9800. 9800? Akela 9800 dollar kami bor. Shunki ham bo'lgan. Bo'ldi. Mana ichki salonlarni ko'rinishi 3D ko'rik, sidinaga chexola taqilgan. Akela ko'rayotgandek mexanika 18 so'ragan insonlarga yurgani 148 000 km. Oshna uzun yurganimi bu? Yurgan kilometr. Ha, bir qo'l mindilgan mashina, okay? Akela, bitta qo'lda yurilgan. Nimaga chiqmaydi, aka? Chiqdi, chiqdi. Captiva bilan jentiramizmi? Chiqqan. Xo'p, 100 talik temir gazlari bor, bu yo'llari hamma yo'q yaxshi. Qorani ham o'taydi, aka. Bo'ldi. Qayerda nimasi? Pitno. Bitti, şu yarıda yarım karış, yarım karış pitnosu var, o gün taraf tozu. Soğuda kaldı mı? Hiç bir gibi bilmedi. 9 mi? 9 bin dolar gibi bilmedi. Akele 9 bin dolar gibi bilgen yok, yaparsa bulunlar. Telefon rakam? 94'li. Hop. 0 litre. Hop. 0 litre. Akele bir oda bunu bitti, şirigi yan var. Şirigi ha. 2013 mi bir an? Ha, bir an 13. 2013 yıl kop korası bitti. Bunu kras kaççı? Bununki bor, yüzeki ağ bağırdı. Madde gibi kraskaları bor. Kaltaki yok. Buldu. Akele udar kaltaki yok. Pulin iç pul. Böyle, bunu 9100 de o. 9100 dolar. Kamı bor. Akele şu birler, kirişler gönce oyu bor. Moşine nasıl buladı? Akkurat ne haydalgan, kurutken indik. Bunu yam sizinle geçi kollan takıp, 3D kurgulan solup, çırolu kılıp karap kurgen. Bunun şümkası yok. Akele bunun şümkası yok. 9100 dolardan şu birlerde kilişlerden joyları bor. Kanı Bursa 8 motor temir gaz sınıfı bugün oldu. Bana üstlü itilleri akıyla but butun. Motor hadi oy.
Dur top hadi boy. Bizim ha hamı yok. Minik kurup yoksa pul to'laydigan joy bormi? Ha, shunaqa. Akalar bo'ldi. Yaxshi. Mana ichki salonlari akalar ko'rayotganmi seni? Yo bismilloh. 177,000 km uzunni halol yurgan. Tekshirib ko'rsatib bemalol ustalaringiz bo'lsa akalar olishingiz mumkin. Aloqaga chiqib o'rasizlar, telefon raqam qoldirdik. O'sha nomer 0700. Obunachilar, Cobalt avtomashinasidagi yangi ranglar barchangizga ma'qulmi? Nima deysizlar? Ko'rsatib o'tib ketamiz, salondan chiqib bozorga kelgani bor, yo'qsa sotib olishingiz mumkin. 23 Aka pulini nechib aytamiz buni? 13,000. Ana, 13,000 dollar kami bor. 13,000 dollar tushib beramiz. Gaplashiladigan joyi bor. Xo'p, abessiz chiqqan variant. Akalar abessiz sistemasi yo'q, gidravlikasi bor, konditsionerlari bor. Bo'ldi. 13,000 tushib beriladi. Haligi ko'rganlar qora dedi, lekin bu qora emas. Boshqacha avtobusda mana balki o'yga bitta e'tibor beradigan bo'lsa, aka, to'g'lanishini o'zi ko'rib turibsizlar. Xo'p. 301 km yurgan akala mexanika avtomobil sistemasida martafonlarda o'zgarish bor avtomashinada yaxshi. Xo'p. Bo'ldi. Qani yoping endi. Aka nechi pulga bermadingiz? Yarimga bermadim, 12. 12 yarimga bermadingiz. Bo'ldi. Ozmos qopda o'zi pishib qopdi savdosi. Bo'ldi. Telefon raqamingizchi? 94. Xo'p. 434 63 83. Obunachilar, to'shni ismda bor. Azxon Nexus 3 ko'rsat degan akalarimiz qani? Akalar videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, Azxon mandim deb yozib qo'yasizlar. Aka yili nechi buni? 17 ikkalasi ham. Ikkovsi ham 2017. Bunisi avtomatmi? Bu avtomat, bu mexanika. Bo'ldi, avtomatdan boshlab qolamiz. 2017-yil avtomat korobkasi o'rgangan insonlarga 17. Kraska pitno video domida aytib o'tiladi. Kraskasi yoki? Bitta detallar bor. Qayerda? Kril. Old krilodami? Xo'p, akalar, bitta old krilosida bor. Qolgan taraflari toza. Vau! Patichlar, tanjaringiz sog'sin aka. Rahmat. Aka pulingiz pul buni. Bir pachkadan kelsa ham. Bir pachkadan kam. Bu toza bu bitta detallı kerak. Akalar, 10,000 dollardan tushib beramiz. Kelishlar. Barakasiga o'tib beramiz. Barakasiga o'tib beriladi. Konditsioner bor. Pakelingda metangazi bor akalar, abes hamma yo'g'i bor. 17 ekan. 17 avtomat. O'zimizni nomimizda. Aka savdo qilishdimi? Savdo bo'lyapti. Qanchaga bermadingiz? 96 ga bermadim. 96 ga bermadingiz. Realni bozor. Realni hozir bugungi bozor. Bo'ldi, akalar. O'zimizni bozorda bo'lib turgan savdo 9600 dollar berilgani yo'q. Ichki salonlarning ko'rinishi avtomat korobka, richaglar qo'yilgan, audio sistemasi, tablo tuning bo'lgan akalar ko'rayotganingizdek yurgani 216 000 km yurgan avtomobil. Sakson tali metangazi bor. Bo'ldi. Motor xadovoylarda ishi yo'q aka. Umuman mayda rasxotiga chiqib qo'yilgan. Hammasi kerak, ha, tayyor. Mexanika 17-yil. Buni kraskasi aka? Kraska yo'q. Bunda ham kraska yo'q. Xadovoylar aka, xadovoylar qanaqa? Xadovoylar ham yaxshimi? Zo'r, zo'r. Bo'ldi. Rasxati yo'q, minishga tayyor. Bu ham 10 ming tushib berasiz. 10 ming tushib beraman. Yurgani kamroq bo'lish kerak-da bunisini. Qancha yurdaki avtomobil? Uyitdi, uyitdi. Yurgani. Kalti yo'q ekan. 160 nechmi? 160 ming. 150 mingdan tepada. Ashi 10 ming. Bitta qobiliyatim bor. Yopilishidan bilib olamanda, shunga o'rgandanki, bizga boshqacha bu puti yopilar. Shumkasi bor. Shumkasi bor. Captiva avli suvkalar qo'yilgan. Xo'p. Ana qarang akalar. Gazimiz bor. Bank ham bor. Gaplashaveramiz. Yana kimlar bo'lsa-da ko'rayotgandik. Yaxshi. Seraga kraskasi qaysi dedim. Bu toza mana unda bitta detalda. Bitta krilda bor. Bo'ldi. Aka telefon raqamingizchi? 94. Xo'p. 829 51 51. Obunachilar ko'ringlarchi, 35 ming yurgan Cobalt avtomashinasi bor. Bitta ko'rsatib o'tib ketdim. 20-yil dedingizmi? 20. Top toza. 2020 kraskasi toza. Mana to'rtta bo'lgan akalar haqiqatdan ham yangi qo'yilgan ko'rayotgan edik.
پیت نوسیم یو. یو یو. مینیسی بود دو خلاصه. هفت دو. چنچ پکلی نمیتن گاز بود. 15 کلاپم برای بیش موتور. گیدرولیک ABS کنسینر. اکومولاتور یانگی. یانگی بوسلی گن افتادن بیل. خلاص خارجاتسیز بیت میناد گونه دو کیه. آشو. نیچ پیل چی بیاره؟ بله دیگه نه تامیه بله دیگه نه خلاصه. اتی که نه خلاصه یا که بیت. 13 میتوریز گیرم. تیمر گاز بود. یانگی. 13 میتوریز گیرم از. اکیله. نقصانی یو. İkinci pez ise toza, magenta fon, abez, mabez bor. Hami yoku bor. Bol. Akele, o yok tagini ham ha, mana lider olumlarni qilib chiroyli qilingan. Boshlig'imni o'qitirasiz. 90 talikmi bitani? 90 talik yangi bo'lon. 90 talik akele mana. Irinmaymiz sizlarga. Mana. Zapaskalar ham chiqmagan zapaska chizig'iga. Mashina jild. Endi bozorda bermaganingizni hech bir bo'ldi, aka. Bozorda endi shu 13 ming qilishyapti, bermayapman. 13 ming'ga bermadingiz. Bo'ldi. Akalar kelishlardi. Telefon raqamini qoldiramiz. Ishlayotgan telefon raqamingiz. 90li. Xo'p. 275 36 20. Bir pachkasi bo'lsa yetmay qolsa 1-2 o'ynar berdi. Yo, 1-2 emas, naqdga. Birrogacha shu. 10 kun, 15 kun bo'lsa bo'ladi endi. Kelishsa bo'ladi. Bo'ldi. Akalar aloqaga chiqib o'rasizlar. Obunachilar, ixtiyot degan joyiga mana yangi ranglar sizlarni qiziqtirsa 23 nechi pulga bera olaman dediz? Buni 14200ga berib olamiz. 14200ga akala berib oladi. Ko'rganingizdek, o'sha eksport bo'lgan variantidan avtomobillar o'sha bozorda sekin ko'payishni boshladi. Birisi 87 km yurgan, 4-chi paysi avtomat korobka. ABS yo'q variantda bu, ha? Hammasi bor. ABS konditsioner ham yo'q bor. 14200 dollar. Bu yerda mexanikasi bor. Bu 12,5 mingmi? Yo, buni 12600ga 23 mexanika. Bez-abez varianti. Akala, bez-abez. 12600ga berib olamiz. 12600ga buni beriladi. Yo'q, aka, menga rangligi kerak emas desang-da, bu yerda oqlari bor, akala. Yili nechi buni? 23. 23. Qo'lga tegargan nechi pulga beramiz, aka? 15300ga beramiz. 15300 dollar gazi bor, akala. Tixol, pixol, hamma yo'q bor. Qani? Mana. Temir gazli sunovka bo'lgan konditsioner. Ha, ABS yo'q ekan aka buni. Bo'ldi. Bez ABS varianti. Buni yurganda bitta ko'rsatib qo'y akalar. 1700 2000 km ga yetib bormagan akalar. 1938 salonlari yana adolatsizlik bo'lmasin, matafon yo'q. Bunisini yili? Bu 22. 22. Ha. Bu 23 ha. Qancha yurgan aka bu? Bu 37 ming yurgan. 37 ming yurgan 22-yil. 15300 so'm. Mana motorlari akalar. ABS, gaz, hamma gazni ham yaqinda qo'ydim. Gazni ham yaqinda bo'lsa. Bitta zaparovka bo'lmaydi. Bitta zaparovka bo'lmaydi. Buni nechi pulga beramiz? Buni 14800ga berib olamiz. 14800ga beramiz, ha. Aha. Dokumentda muammosi yo'q. Dokumentda muammolar yo'q. Qaytarsasiz mana shu yerda. Xudo xolasa, ha. Telefon raqami choki. 94 94lik 213 213 62 20 62 20 Kommentariyada blogga ham qo'yib ketmang akalar. Avtomat korobka jentri so'ragan insonlarga 2021 yilda ishlab chiqarilgani bor. Avtomat korobka 6 bosqichlik gidravlikasi, akkumulyatorlar yangi bosilgan. Eng qizig'i ABS tizimi bor. Bu ABS qaydagandan ko'ra Nexia mekanikani ma'qulroq akalar. Konditsioner ham yo'q joyida. Top-tozami? İki harç kasesi var, petnos. Orka kirli usta. Kaç kirli usta ki? Bu tamam, orka kirli usta. Orka kirli usta mı? Haa, balonları yenge oldu. Akele bana şu... Tamam, sızıgıdan pasıdı. Hop. Şimdi o. Şimdi o. Buldu. Optural ana kulüptür oluyor, kılın ya. Yenge, orka kirli usta. Akele, turtta arca balon takılıyor mu şimdi? Pülüç ya ki? 46 mi yürgen? 46 mi kilometre yürgen. Kimi 20 bir? Bir. Pul 15 ming ozgina tushib beramiz. 15 ming? Ha. Ozgina tushib beramiz, ha, akala. Xo'p, mana salonlari sizningga chexol taqilgan. Xo'p. 46 ming kilometr yurgan avtomobil. Ma'qulmi? Aka savdo qilishdimi bozorda? Yo'q, endi. Hali savdo bo'lgani yo'q. Bo'ldi. Kelishlardagi joylari bor. Telefon raqamingiz aka? 95. Xo'p. 007 5407. Bo'ldi. Akala aloqadasizlar.